Hazır keçe kunduzda cuma namazida bütün cemaat yig'iladi. Soya joy qidirish muammosi paydo bo'lgan, sabab issiq. Kimgadir yoqadi, issiq kimgadir yoqmaydi, kimdir terliydi, kimdir issiqqa bor, kimdir yo'q. Va mana shu savolni berishni taklif qilgan do'stim aytibdiki, birodarim deydi, mahallamdan chiqib ketyapman. Mahallamda shunaqa jazirama vaqt edi, kun tikkaga kelgan vaqt. Bitta ham soya joy yo'q. Ketayotgan yo'limda terlab ketyapman deyapti-da, isib ketyapman. Va xayolimdan shu vaqtda bir narsa o'tdi dedi. Mahshar kuni. Mahshargoh xayolimga keldi va o'zimda bir savol paydo bo'ldi deb aytdilar-da. Ya'ni arsh soyasi menga ham nasib qilarmikan? Yoki nasib qilmasmikan? Umuman mana shu mahshar kuni haqida ozgina gapirib bersangiz va arsh soyasi bugün haqida. Albatta issiq kunlar deganingizda rosa dolzarb mavzu. Bitta narsa esimga keldi. Issiqni bahona qilishlik mana kun isib ketdi yoki jumada issiqda qolib ketdim. Bu issiqni bahona qilishlik bu munofiqlik alomati bitta alomat deb bilaman. Sababi bunga dalil bor. Alloh taolo Tavba surasida marhamat qiladi. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Va qalu la tanfiru fil harri qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir safarga chiqishlikka buyurar ekanlar. Kunni jazirani issig'i bo'lar ekan. Rosa haligi kun isigan paytda. Shunda haligi suhbatimizni boshida aytganimiz Rasulullohning buyrug'i nafsimizdan ustun. Chin mu'min musulmonlar Rasulullohga itoat qilib chiqishdi. Issiqmi, sovuqmi, u zotning buyrug'i ustun hamma narsadan. Eshitamiz va itoat qilamiz. Munofiqlar chetga surilib oldi Rasulullohning oldiga kelib, "Ya Rasululloh, bu kun isib ketgan bo'lsa, nima qilamiz bu kunni issig'ida chiqib?" deyishdi. Issiqni bahona qilishdi. Shunda Alloh taolo mana shu oyatni nozil qildi. "Ey Muhammad, seni oldinga kelib la tanfiru fil harri, yani issiqda nima qilasizlar safarga chiqib, cho'lga chiqib?" deyshadi. Qul ularga aytgan javobiga, "Naru jahannam ashaddu harra, do'zaxda olovi bundan issiqroq" deb aytgan. Agar siz bugun issiqni bahona qilsangiz, jumaga chiqqani, namozga chiqqani yoki roza tutgani deylik, misol, yani issiq kunlar o'tib ketdi. Balkim bir necha yillardan keyin yana o'sha davrga qaytib keldilar. Shu issiqni bahona qilib odamlar roza tutmadi. Chanqab qolaman, u bu deb qiynalib qolaman. Bu oyatning ma'nosi siz issiqni bahona qilib issiqdan qochib Allohga va uning rasuliga itoat qilmasangiz, undan-da issiqroq bo'lgan, undan-da ashaddiyroq, qaynoqroq bo'lgan jahannamga kirasiz degan oyatning ma'nosi shu. Bugungi kunda aynan hali mavzu, ya'ni shorti kiyishlik yoki kalta mana avratni ochib, ayol bo'lsa, bahona issiq. Bahona issiq. Do'zaxda olovi bundan issiq. Bahona topsak topaveramiz. Mana opa singillarimiz, ayollarimiz juda ham kalta kulta. Bahona nima? Isib ketyapmiz. Yigitlar ham tizzadan tepa shorti kiyib olishyapti. Bahona nima? Makka kiyib olishyapti. Bahona nima? Isib ketyapmiz. Azizlar, biz eshitib turgan mu'min musulmonlar, do'zaxda olovi bundan-da issiq. Alloh taolo do'zaxni yaratib 1000 yil qizdirdi, 1000 yil. Do'zax aytadi, qip qizardi deydi qani. Yana 1000 yil qizdirdi Alloh taolo jahannam. Haligi do'zax qizargandan keyin bir narsani demak o'sha ma'lum bir muddat ko'p u olov tayiga olov yoqilgandan keyin qizargandan keyin oqarar ekan, oqarib ketdi. Yana 1000 yil qizdirdi. 3000 yil qizdirdi jami bo'lib. Do'zax qop qorayib ketdi deydi. Do'zax mana hozir hanuzgacha abadiy qop qorong'i. Bir miltatgan yorug'lik yo'q jahannam. Shunaqangi 3000 yil Alloh taolo qizdirgan. Bu dunyoni siz bilan men ko'rib turgan olovdan 1000 barobar, 1000 karra issiqroq, qaynoqroq, ashaddiyroq, kuchliroq jahannamda olovi. O'z-o'zidan mahshar yoqdi issiq ham. Savolingiz bo'yicha mahshar yoqdi issiq ham. Bugungi kundagi bu quyoshimizdan chandon-chandon ziyoda issiqlik bo'ladi u joyda. Hatto insonlarni o'zi shunaqangi terlashadiki, insonlarni o'zidan chiqqan terga o'zlari ko'milishadi. Mana shu paytda, mana hozir 40-45 gradusda soyani qadri qanday bo'lib ketyapti, to'g'rimi?
Hatta maşinamız yem, hatta maşinamız geçe soya aktar yapsa hazır bugünlik günümüz, ısık gün. Maşinam hatta aptu da kap gitmesin diye. Özümüzü koyun, farzandımızı koyun. Maşinamız ki hatta salkın joy aktar iken paytımızda, kıyamet gününde şuna kendi mahşeri yoktu. Hararet, ısık, şuna kendi güçlü bugün paytta soya aktarışımız bu batarik avlu.